oynab oynab oqışlığı, ularning vulqor ovozlari qalbimni shu darajada bir taskinat qilyaptiki. Uni endi ko'rsam u qanchalik chiroyli ekan, ko'rishlikni so'ramayman. Lekin men, ey Robbim, sendan bitta narsani so'rayman. Hayr Allohim, nimani so'raysan? Mani so'raydiganing taniydi. Onamni bir marotaba ko'rsam edi, bag'rimga bossam edi. Bundan boshqa mening armonim yo'q edi. O'zi ochiqlarchi, ota-onasini ko'ryapti. Otalarga qo'l ko'tarib qo'ymayaptimi? Onani bir oy oldin aytgan dorinomasi esdan chiqib, cho'ntagimizda chirib ketmayaptimi? Bugun ziyofatning kattasini ko'chadan topgan, o'ziga o'xshagan bir kallaga yediryaptimi? Lekin uni dunyoga keltirgan Ka'batullohi bo'lgan ota-onasiga issiq non olib, qaymoq olib, duolarni olgani boryaptimi? Bu ne'matdan mahrum bo'lib, xidlarga zor bo'lib yurganlar qanchasi? Insonni bekorga Alloh aziz mukarram.